Алейкум всему порядочному люду. Всем чисто достойным мужикам, все братве огромный salomчик. Ushbu ashulani man dunyodagi чисто достоинство si bor barcha порядочный мужик larga bag'ishlab aytib beraman. И тем более bu ashulani ma'nosini tushunib, от души o'zini hayotida o'tkazgan insonlar uchun bag'ishlab aytib beraman. Do'stlarim, kuylayman sizlarga. O'shal dilrabo qora ko'zlarga, Shalkam bo'g'il yaxshi bolalarga, Oxona jon o'g'lim mushtog'i kutgan.